Ha, доставка m keluvdi, oling. Qo'ymang. Shahboz, Oybek. Qanaqa yangi prank bu? Qanaqa prank, o'rtoq? Bu tirikchilik. Kaskami qara. Zo'rmi? Nima unaqa so'rashyapsan? Quchoqlab so'rashmaydimi odam? Yo, endi Oybek, yaxshimisan, o'rtoq? Sen bu moy qo'ling bilan man bilan so'rashmoqchimisan? Qani ovqatim? Yaxshimisan, o'rtoq? Rahmat. Sog'lig'ing yaxshimi? Yana ustimdan kulgan keldingiz, to'g'rimi? So'rashmaysanmi Ha, endi? mana. Kaskam yarashibmi? Ha, sezo. Nima bu? Tirikchilik, o'rtoq, ishlayapman. Nima majbur qildi? Onamni mazasi qochib qoldi, o'rtoq. Shunga operatsiyalariga kerak bo'ldi pul. Majbur bo'ldim narsalarimni sotishga. Mashinani, uyni Ha. shu uchun sotdim degan. Demak, mashinani ham bekorga menga arzon bermagan ekansan. Ha, qo'y, o'rtoq, moshina topiladigan narsa. Ama biz do'stmiz, do'stga arzon beryapti deb o'ylayman buni. Do'stligimiz uchun arzon berdim senga. Lekin tagida boshqa narsa yotgan ekan. Uni buni qo'y, o'rtoq, man san To'xta. Hozir. Qayerga ketding? Xafa qildimmi seni? Mani mashinang. O'zingni mashinang o'zingga buyursin. Nima deganing bu? O'sha. Lekin man bu mashina pulini qaytib bera olmayman, o'rtoq. Ishlatib olganman. Kim senga qaytarib bersin deyapti. Sen g'alati bola ekansan, a? Biz yoshligimizda hazillashib do'st bo'lmagandik shekilli, to'g'rimi? Sani onang mani ham onam degan. Mashinani o'zing haydab yur. Aytgancha. Hozir yaxshimi? Ha, yaxshi, Xudoga shukr. Oxirgi operatsiyalari qoldi. Ha, shunga yana bir marta operatsiya qildirsak, oyoqqa turib ketadilar. Mashinani sotib operatsiya qilma. Buni minib yur. Ertaga ishxonaga o'tsang, operatsiyani pulini berib yuboraman. Keyin unutib qo'yibsan. Bu dunyoda sani ishonadigan, любой время ishonadigan bitta do'sting bor. O'rtoq, Hadi bu qimmat mashina. Kimniki bu? Ishxonaniki. Ha, berib qo'y qaytarib egasiga. Ha, ovqatchi. Ha, o'zing ye. Ey do'st, birga tug'ildik. Boringga shukur, o'rtoq. O'lmaymiz birga. Seni yaxshi ko'raman. Ey do'st.